잘 걸었다. 아, 완전 이게. 홉. 오! 다 밑에 완전 이게. 홉. 오! 자. 이게 역시 내치다 오케. 역시 일리케 바로 가다. 48. форма зор, худо. 4 форма бар, мисалсен, галс телефонман бар яна. Jang qilamiz ham, jang oke. Jang qilamiz, MMMdan chiqamiz, jang qilamiz. Xudo xolisa. Uydagilar bilan men kim bilan chiqsam, uydagilar bilan aylashib kelsin.